Hürmetli ko'rurmanlar. Istiqlol televiziyasi ko'rurmanlarimizning Sharqiy Turkistondagi qarindoshlarımızning ahvoli va chet elda yashayotgan Uyg'urlarning ahvollari, islom dunyosi hamda dunyodagi muhim ishlardan ko'rurmanlarimizni dal vaqtida xabardor qilish uchun odatda tarqatib kelayotgan haftalik Istiqlol xabarlari programmasini kundalik xabarlar programmasiga o'zgartdik. Vaqif bo'lg'aysizlar. Kishilik huquq tashkiloti Xitoy tajovuzchilarini Sharqiy Turkistonda qonunsiz ta'sis qilib olgan siyosiy tarbiyalash markazlarida sababsiz qamab qo'yilgan oz sonli millat musulmonlarini darhol qo'yib berishga chaqirdi. Xabar qilishicha, kishilik huquq tashkilotining Xitoyga mas'ul xodimlari tuqqanlari Xitoy doiralari tomonidan tarbiyalash o'rinlariga qamalgan kishilarni ziyorat qilgan. Ziyorat qilish orqali Xitoyning sababsiz Sharqiy Turkistonliklarni atalmish tarbiyalash nomi bilan qamab qo'yayotganligini bilib yetgan. Xitoy doiralarining zuvoni bo'lgan Xinjiang gazetining ko'ki ko'tarib tashviq qilayotgan asabiylikni tugutish tarbiyasiga yig'ilinganlarning hammasi sababsiz yig'ilinganligi uchun Xitoy doiralariga ularni darhol qo'yib berishga chaqiriq qilgan. İşençilik xabar manbalarining xabar qilishicha, Xitoy tajovuzchilari Sharqiy Turkistondagi bir qism masjidlarni o'tgan yildan boshlab taqaganligi. Bu yil 6-oydan boshlab oldingi yilda taqalgan masjidlarni Lob noyasidagi bir qism kentlarda ko'ngil ichish zaliga o'zgartirishga boshlaganligi. Xitoyning bu qilmishlari diniy cheklimini kuchaytirish bo'lib qolmay, balki islom dinini, musulmonlarni haqorat qilganlik va dafsanda qilganlik bo'lganligini ilgari surgan. Xabar manbalarida ma'lum bo'lishicha, Saudiya Arabiston Shayx Ivaz al-Qarnayn bilan Shayx Salman Avdini qo'lga olgan. Xabar manbalarida bu ikki shayxning qo'lga ilinishidagi sabab bo'lsa, arab ellari bilan Qatar hukumatı o'tirisidagi kirzisda Saudi tarafda turmaganligi. Ularni Saudi hukumatı Qatarga qarshi maydon izhor qilishga qistaganligi. Biroq ular rad qilganlik sababidan qo'lga ilinganligi. Bu ahvollarni Saudi hukumatining maxfiy tutadiganligi bildirilgan.